Salom kanalimizning aziz tomoshabinlari. Ushbu roligimiz orqali sizlarni o'z ijodi bilan xalqimizning ko'nglidan joy olgan san'atkor, marhum aktrisa Ikroma Boltayevaning hayoti va ijodiga oid ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Teatr va kino aktrisasi Ikroma Boltayeva 1916-yil 1-yanvar sanasida Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanida oddiy ishchi oilasida tug'ilgan. Qahramonimizning onasi Iqbolxon aya turmush o'rtog'ining vafotidan keyin farzandlarini, ya'ni 2 o'g'il va 2 qizini maktab internatiga berishga majbur bo'lgan. Shunday qilib Ikroma Boltayeva qondoshlari bilan birga maktab internatida voyaga yetgan. U tengdoshlari orasida o'zining iste'dodi bilan ajralib turgan hamda turli tadbirlarda muntazam ishtirok etib yurgan. Maktab internatini tamomlagach, dastlab pedagogika bilim yurtida, keyinroq esa Toshkent teatr texnikumida tahsil olgan. Aktrisa o'z ijodiy faoliyatini 1932-yilda Qashqadaryo viloyat teatrida boshlagan va ilk bor Hujum nomli spektaklda Tursunoy rolini ijro etgan. 1934-1945-yillarda esa Samarqand viloyat teatrida o'z faoliyatini davom ettirgan. 1946-yilda u Toshkentga ko'chib kelgan hamda umrining oxirigacha Hamza nomidagi hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatrida ishlagan. Ikroma Boltayeva ushbu teatr sahnasida ko'plab spektakllarda katta va kichik rollarni ijro etgan hamda ular orasida Otello spektaklidagi Desdemona, Oltin devordagi Horiniso va Parvonadagi marhamat kabi bir necha obrazlari bilan tomoshabinlarning e'tibori va e'tirofiga sazovor bo'lgan. Aktrisa kinodagi betakror rollari bilan ham xalqimizning mehrini qozongan bo'lib, tomoshabinlar uning Mahallada duv-duv gap va Suyunch filmlarida yaratgan obrazlarini haligacha yaxshi eslashadi va bu filmlarni maroq bilan tomosha qilishadi. Aytdim, hay devona buzmang. Bir kor hol bo'lmasin dedim, ha. Xotinning gapiga kirmagan erni ahvoli mana shu. Hay, juvonman degan er xotinning gapiga kirsa, mana ahvoli, mana ahvol. Ikroma Boltayevaning san'at sohasidagi uzoq yillik mehnatlari munosib baholanib, O'zbekiston davlat mukofoti hamda 1995-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan. Aktrisaning shaxsiy hayoti haqida aytadigan bo'lsak, u Rizo Boltayev bilan oila qurgan. Ular birgalikda baxtli hayot kechirishgan. Bu juftlik turmushlari davomida bir o'g'il va bir qiz farzand ko'rishgan. Xalqimizning sevimli san'atkorlaridan biriga aylangan ushbu aktrisa 1993-yil 23-noyabr kuni 77 yoshida Toshkent shahrida olamdan o'tgan. Ikroma Boltayeva hozirda oramizda bo'lmasa-da, ijro etgan betakror obrazlari orqali xalqimiz qalbida barhayot yashaydi.